Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari hamda barcha aka singillarimiz, xush kelibsizlar kanalimga. Men sizlar bilan Sirojiddin. Assalomu alaykum do'stlar aziz, xush omad kanalimga Obzor TV. Do'stlar aziz, traktor degan traktori furushay do'stlar aziz. Azizlar, mana shu traktor orqamda traktor sotiladi. Traktorchi aka-ukalarimiz bormi? Rahmat sizlarga. Shu sizlar borsizlar, yerlarimiz obod, pomidor, mamidor, tarvuz yeyapmiz. Rahmat, mana shu traktorda og'a aka-ukalarimiz nasib qilsa mana shu traktor sotiladi. Narxi 35 ming somon, yana muomalasi bor. Do'stlar aziz, 35 000 somon bu xushru muomala hasta do'stlar aziz. Azizlar, bu traktorda olganlaringizdan keyin bir ketib berasizlar, yo'lda nima deydi bu traktorchi aka-ukalarimiz, ey to'rga o'tiringizlar, to'rga o'tiringizlar, katta-katta ustug'onlar berib qo'yamiz. Zo'rda bu mazza qilib. Traktor sotiladi azizlar. Bu gapirmaymiz. Dekabrgacha dokumenti bor ekan. To moy dekabrda dokument hujjat hasta do'stlar aziz. Va hozir korkining Meshova korkadan traktori nahadi kor mekina hamma joy yagon joy megaki hamma motorosh zibira mega do'stlar aziz. Motorosh как bo'ladi kor mekina mega do'stlar aziz. Mana kalomta darkor bo'sha. Moshin traktori balonosh haq qo'ygan. Chisha do'stlar aziz, puluk nadura xidish toqa furusha. Qadam traktorchi bo'shi marhamat buxara. Azar puluk sotilmaydi. Pulugi yo'q, traktorni o'zi mana polischasi bor. Любой narsani qo'yasiz, ketaverasiz. Traktor manaki arzon traktor. Ko'p aka-ukalarimiz chiqarib so'ragan edi arzon traktor. Bu qayerda deyishlaringiz mumkin. Bu nohiya Shartuzda azizlar. Shartuz. Shu Chuyanchiga qarab ketaverganlar shu tomonda yo'lida. Chuyanchi tomonda. Marhamat, kimga kerak bo'lsa traktor nahot hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Qani buni haydatib, qani bu qani koks berdiramiz bu tomonga. Bir haydab ko'rsatib qani usta. Bu traktor zo'r ekan. Biz bu tomondan da hozir keldi buni qarang. Toj deydimi? Nima deydi tojda? Ha? Toj. Zampor. Всё туда идёт, do'stlar. Traktor bering. Keladi hozir. Mana hozir mana yana zamboriqlar bor ekan, qaranglar, mana endi zamboriq ko'p ekan. Ona yurtun ey shahr tuz. Traktor как положено ko'rinadi. Gaz berma, gaz berma deb traktor bolani orqaga aylanib ketyapti, ko'ryapsizlarmi? Orqaga ketdi yo'q bu. Manaki. Shahr tuz, o shahr tuz. Zangi bizning xushru muomala qatdim etadi do'stlar aziz. Do'stlar aziz, ay Obzor TV olmadim bugun, bu aksiya dura. Azizlar, Obzor TVdan keldim desalaringiz, meni kanalimdan kelsangiz, yana aksiyasi bor, arzon qilib beradi. 35 ming somon deyapti. Yana arzon qilib beradi. Marhamat, kimga traktor kerak bo'lsa, mana traktor, chotki traktor, biram kami yo'q. Dedi aka, egasi aytayapti mana. Bo'lsa kelsa oldidan savdo qilsa juda ham yaxshi dedi. WhatsApp nomeringiz bor. Hozir mana shu ekran tagida nomer qo'yamiz, WhatsApp nomeri ham bor, suratlarni tushirib jo'natadi agar kimga kerak bo'lsa marhamat. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. WhatsApp guruhi, xayr, WhatsApp hamma yerga tarqatiladi. Mana shu tez kunda Sevaman dog'i ketgan omadlaringizni bersin. Chashmangni Bor sizlar obodsizlar, sizlarni obod etgan xonadoningiz obod. Mehnat sevar xalqimni. Omon bo'linglar azizlar. Shahr tuz, o shahr tuz, shahr tuz, o shahr tuz.